Assalomu alaykum. Bugungi suhbatimiz Abdurahim aka Vahobov bilan bo'ladilar. Bu kishi O'zbekiston Milliy Universiteti makroiqtisodiyot kafedrasi mudiri, iqtisodiyot fanlari doktori, professor, olimlar, mana shu sohani yetuk mutaxassisi. Va bugungi savolimiz shundan iborat bo'ladiki, mana hozir biz o'sha o'tish davrlardan o'tdikmi yo'q hali ham o'sha o'tish davridamizmi va yana nima vazifalar qoldi hozir iqtisodiyot oldida? O'zbekistonni hozir dunyo hamjamiyati bozor munosabatlariga o'tayotgan mamlakat emas, bozor munosabatlari shakllanayotgan mamlakatlarni qatoriga kiradi. Bizda ikkita tashkilot bor. Bu xalqaro tashkilot, jahonda bu xalqaro tashkilotlar dunyo mamlakatlarida bozor munosabatlarini rivojlanganligini monitoring qiladi. Bu dunyo mamlakatlariga bozor munosabatlari rivojlangan degan statusni beradi. Hozir ana shunaqa statusga 41 mamlakat ega, 38-tasi a'zo, lekin 3-tasi ustida monitoring ketyapti. 13-ta ko'rsatkich bor. Shu 13-ta ko'rsatkich asosida arizama murojaat qilgan mamlakatlarni iqtisodiyoti o'rganiladi va unga 3 xil status beriladi. Yo, bozor munosabatlari rivojlangan, yoki bo'lmasa bozor munosabatlari shakllanayotgan, yoki bozor munosabatlari rivojlanayotgan mamlakat. Agar butun dunyoda BMTni asosi bo'lgan 194 ta mamlakat bo'lsa, shuning ichida bozor munosabatlari rivojlangan mamlakatlar 41 ta, bozor munosabatlari shakllanayotgan 23 ta va qolgan mamlakatlar rivojlanayotgan mamlakatlar guruhini tashkil etadi. Bularni guruhga bo'layotgan paytda bozor munosabatlarini rivojlanish darajasiga qarab belgilanadi. Ikkita tashkilot bor bizada, bittasi iqtisodiy hamkorlik taraqqiyot tashkiloti, ikkinchi umumjahon savdo tashkiloti. Shu ikkita tashkilot birgalikda xulosa chiqarib mamlakatlarga shunaqa status beradi. Bu statusga ega bo'lgan mamlakatlar dunyoni taraqqiy etgan mamlakatlar bilan savdo aloqalari olib borayotgan paytda bir qator preferensiyalarga ega bo'ladi. Jumladan mahsulotni eksport qilayotganda, import qilayotgan paytda, investitsiyani kiritayotgan paytda ana shunaqa imtiyozlarga ega bo'ladi. Shuning uchun hamma mamlakatlar orzu qiladi. Rivojlangan mamlakatlarni qatoriga kirish uchun. Mana misol uchun Xitoy ham Rossiya harakat qilyapti, lekin ular uni talabiga javob bermaydi. Endi demokratik ochiq davlat bo'lishi kerak. Yo'q, u demokratik to'g'ri. Erkin, biz demokratik demaymiz, erkin davlat deymiz. Erkin. Shunaqa bir qonuniyat bor. Iqtisodiyotda erkinlashuv ham iqtisodiy o'sish o'rtasida, mamlakatning iqtisodiy rivojlanish sur'atlari o'rtasida korrelyatsion regressiv bog'liqlik bor. Chunki mana Xitoy ham iqtisodiy rivojlanish darajasida yuqori darajalarga erishdi, lekin uni iqtisodiy o'sish sur'atlari 5% va undan pastga tushib qoldi. Chunki bu mamlakat o'zidagi komanda ma'muriy tizimi yordamida iqtisodiyotni rivojlantirishga harakat qildi. Mana shu komanda ma'muriy tizimi Kommunist partiyani iqtisodiy islohotlarga rahbarlik qilish o'zining imkoniyatini deyarli tugatyapti. Asosiy iqtisodiy siyosatdagi e'tibor eksportni ko'paytirish, tashqi bozor uchun jalb qilish, chetdan investitsiya jalb qilish emas. Endi asosiy maqsad shu mamlakatni o'zini aholisini yalpi talabini qondirish, mamlakatni turli xil mintaqalar o'rtasidagi ijtimoiy iqtisodiy rivojlanishdagi tabaqalanishni qisqartirish. Bu Xitoy uchun juda katta ahamiyatga ega. Misol uchun Xitoyda 12.340 dollar oylik ish haqi bo'lsa ham, lekin hamma shunaqa oylik olmaydi. Mana misol uchun uni g'arbida 200-300 dollar bo'lsa, misol uchun Uyg'uristonda yoki Tibetda yoki Ichki Mongoliyada mamlakatni sharq rayonlarida ish haqi 1.5 ming dollarga boradi. Lekin bir narsani biz esdan chiqarishimiz kerak emas. Bizning ommaviy axborot vositalari, jumladan siyosatchilar, jurnalistlar juda goho noto'g'ri gapni gapirishadi. Mana misol uchun biz aytamiz, Xitoyda 40 soat, Xitoyda hech 40 soat emas. Xitoyda 9+9+6 prinsip asosida ishlaydi Xitoy. Nima degani u? Ertalab ish 9 da boshlanadi, kechqurun 9 gacha davom etadi va 6 kun shu haftani 6 kun ishlaydi. Rasmiy statistika bo'yicha Xitoyda haftalik soati 48.10 da, lekin amalda 60 soatdan oshadi. Ularni hech kim zo'rlamaydi, ishchilar o'zi qoladi. Xuddi Yaponiyaga o'xshagan. Hali Yaponiyada umrbod mehnat shartnomasini imzolash sharti bor, lekin bu mamlakatga bitta muhim afzallik beradi. Boshqa mamlakatlardan farqli o'laroq. Mana misol uchun Germaniyada yangi yaratilgan kashfiyotma uni amaliyotga qo'llanish o'rtasidagi davr 4-4.5 yil tashkil qiladi. Xitoyda 2.5 yil.
Shuning uchun qiziq bo'ladi. Demak, elektromobilni nemislar ixtiro qildi. Quyosh panelini nemislar ixtiro qildi, lekin Xitoy undan oldin qo'lladi. Nimaga? Ana shu intensiv ishlash tufayli sodir bo'ldi. Tez harakat. Lekin endi bu boshqa masala. Xitoy o'z mahsulotlarini jahon bozoriga olib chiqayotgan paytda shu subsidiya siyosatdan ko'p foydalanadi. Ya'ni Xitoydagi mahalliy hokimiyatlar, ya'ni viloyat, ularda provinsiya deydi, rahbariyati, markaziy hukumat eksport uchun ishlaydigan kompaniyalarga davlat tomonidan maqsadli subsidiya ajratadi. Endi mana O'zbekiston jahon savdo tashkilotiga a'zo bo'lish arafasida turibdi hozir. Buning talablari qanday bo'ladi? Endi biz umumjahon savdo tashkilotiga kirish uchun uni 5 ta prinsipi bor. Ana shu tamoyillarga biz rioya qilishimiz kerak. Ana misol uchun mamlakatni iqtisodiyoti ochiq bo'lishi kerak. Nima degan iqtisodiyot ochiq? Biz import pushinani o'rtacha arifmetik darajasini 10% dan oshirishimiz kerak emas endi. Mana biz misol uchun 8 ming ta mahsulot eksport qilsak, 12 ming ta mahsulotni import qiladigan bo'lsak, misol ularni import qiladigani o'rtacha arifmetik darajasi 10% dan yuqori bo'lishi kerak emas. Lekin biz asosan bunga rioya qilyapmiz, lekin tarmoqlar o'rtasida qarasangiz, ba'zi tarmoqlarda bu ko'rsatkich juda yuqori. Keyin bizda monopolizm elementlari bor. Keyin ikkinchi muhim uni tamoyili kamsitmaslik siyosatini yurgizish kerak. Kamsitmaslik degani o'zini mamlakatda investorman, xorijiy investorlarga berilgan imtiyozlar bir xil bo'lishi kerak. Hozir bizda teskari bo'ladi. Xorijiy investorlarga imtiyoz berganmiz, mahalliyga unaqa emas. Bu haqli ravishda nosog'lom muhitni vujudga keltiradi. Ayrim sohalarda ijroiya hokimiyat tomonidan berilgan imtiyozlar bor. Bu imtiyozdan hamma foydalanishi kerak. Aks holda bu nosog'lom vaziyatni vujudga keltiradi. Bizda shunaqa iqtisodchilarga bor, takomillashgan raqobat. Nima degan so'z? Ya'ni ishlab chiqaradigan ham ko'p bo'lishi kerak, iste'molchi ham ko'p bo'lishi kerak. Ana shunda sog'lom raqobat bo'ladi. Jismoniy va yuridik shaxslar olgan krediti YMG bo'lgan nisbati 35% dan oshib bo'lishi kerak emas. Biz ham KUCT'ga chiqib ketib qoldik. Kredit berish elementar qoidalari buzilib, o'rtaga haligi xufiyona iqtisodiyot elementlari demak aralashib, bizda berilayotgan kreditlarni qaytib kelmaslik holati kuchayib ketib qoldi. Mana bizda 35 ta bank bo'lsa, hozir 2-tasida vaziyat jiddiyroq, birmuncha. Shuning uchun e'tibor bergan bo'lsanglar, Markaziy bank kredit berish siyosatini qat'iyatlashtiryapti. Bizda iqtisodchilarda dunyo amaliyotida qabul qilingan umumiy qoidalar bor. Biz hech qanaqa Amerika yaratishimiz kerak emas. Misol uchun past daromadli mamlakatlar, jon boshiga to'g'ri keladigan yalpi ichki mahsulot 1085 dollardan oshmaydigan mamlakatlarda aholini uy xo'jaligini xarajatlarini tarkibida kreditga to'laydigan pullar bor-ku, har oyda to'lab turadigan. Shuni ulushi 10% dan oshib bo'lishi kerak emas. O'rta quyi daromadli mamlakatlarda 20% dan oshib bo'lishi kerak emas. Biz o'rta quyi daromadli mamlakatlar qatoriga kiramiz. Chunki demak, bu guruhga kirgan mamlakatlarda jon boshiga ishlab chiqadigan yalpi ichki mahsulot 1086 dollardan 4200 dollar atrofida bo'ladi. Bizda demak o'tgan yili 2491 dollar, salkam 2500 dollarga biz yaqinlashib qoldik. Shuning uchun bu mamlakatlarda uy xo'jaligini xarajatlar tarkibida kreditga va boshqa to'lovlarga to'lanadigan narsalarning ulushi 20% oshib bo'lishi kerak emas. Shuning uchun hozir banklar berayotgan kreditini qaytib kelishiga ishonch hosil qilish va yomon kreditlardan, ya'ni qaytib kelmaydigan kredit, o'zi qaytib kelmaydigan kredit bu bo'ladi dunyo mamlakatlarining tarixida. Kommersiya tijorat banklarida agar berilgan kreditni 3-5% qaytib kelmasa, bu normal hol hisoblanadi. Lekin 5% dan oshdimi, bu yomon hol hisoblanadi. Bizda shunaqa elementlar paydo bo'ldi. Shuning uchun hozir Markaziy bank keyingi qoidani tayyorlayapti, bu qoidaga muvofiq kredit olayotgan paytda, iste'mol krediti olayotgan paytda haligi oilani daromadi hisoblab chiqiladi. Uy xo'jaligi daromadi deb hisoblanadi. Agar mana mamlakat bizda qoidalar bor-da. Mana misol uchun O'zbekistonda uy xo'jaligini xarajatlarining 46% oziq-ovqatga ketadi. O'rtacha 46. Lekin bu yaxshi ko'rsatkich. Bu bir necha yil oldin ega bo'ldik, chunki buni yaxshi ko'rsatkichligining sababi
engil qonuniga muvofiq agar uy xo'jaligidagi xarajatlarning ulushi 50%dan 1% bo'lsa ham bu kambag'al aholi hisoblanadi. Shunaqa qoida bor. Uy xo'jaligining xarajatlarining tarkibiga qarab mamlakatning iqtisodiy rivojlanish darajasini aniqlasak bo'ladi. Shuning uchun biz oziq-ovqatni, eng hayotiy zarur mahsulotni ishlab chiqarib sotib olish uchun sarflanadigan xarajatlarni hisobga olishimiz kerak. Nooziq-ovqat mahsulotlarini hayotiy zarur va zarur xizmatlarni. Ana undan keyin qolgan qismini kredit uchun to'lash kerak. G'arb mamlakatlarida odatda rivojlangan mamlakatlarda kredit tarixi juda muhim rol o'ynaydi. Va o'sha kredit berishi 5 tamoyilga asosan kredit beriladi. Maqsadli bo'lish kerak, qaytib kelish kerak, protsentli bo'lish kerak, ta'minlanganlik bo'lish kerak. Bizda ta'minlanganlik 125%, bu yaxshi. Boshqa mamlakatlarga nisbatan, bo'lmasa o'sha 2008-yildagi jahon moliya inqirozining sabab bo'lishini ham ipoteka kreditini ham eng asosiy sabablardan bittasi g'arb mamlakatlarining ko'pida o'sha mahalda ta'minot darajasi 70-80 bo'lsa ham kredit berib yuborilgan. Ipoteka o'sha krizisi bizda mamlakatimizni chetlab o'tadimi yo'q bizga? Yo'q, bizda ham bo'lishi mumkin. Chunki buning uchun imtiyozli beradigan kreditlarni pasaytirish kerak. Endi boyagi mavzumiz chala qolib ketdi. Jahon savdo tashkilotiga a'zo bo'lishimiz masalasi bilan bog'liq. Bu bizga kelajakda nima beradi? Yaxshi o'zgarishlar beradi. Bu yerda mana bizani ommaviy axborot vositalarida noto'g'ri ko'pincha fikrlar bildiriladi. Mana misol uchun mana yaqinda so'rovnoma o'tkazdi haligi iqtisodiy islohotlarni rivojlantirish institutida. Nimagadir Yevraziya iqtisodiy ittifoqmi? Demak, Jahon banki bitta joyga qo'yiladi. Bu har xil narsalar. Bu Yevraziya iqtisodiy ittifoqi bu integratsion birlashma. 5 mamlakatda o'z ichida. Umumjahon savdolar tashkiloti bizga ko'p tomonlama imzolanadigan ittifoq bu. Bu boshqa narsa. Agar biza umumjahon savdo tashkilotiga a'zo bo'lsak, dunyoning 164 ta mamlakati bilan erkin savdo qilish huquqiga ega bo'lamiz. Agar Yevraziyaga iqtisodiy ittifoqiga a'zo bo'ladigan bo'lsak, 5 mamlakat bilan aloqa qilish imkoniyatiga ega bo'lamiz. Yevraziya iqtisodiy ittifoq bu siyosiylashgan tashkilot. Xalqaro iqtisodiy integratsiyani tuzishi o'zining qoidasi bor dunyoda. U asrlar mobaynida shakllangan. 4 ta sharti bo'lishi kerak. Ya'ni bu mamlakatlar geografik jihatdan yonma-yon joylashgan bo'lishi kerak. Bu mamlakatlar iqtisodiy rivojlanish jihatdan bir-biriga yaqin bo'lishi kerak. Bu mamlakatlarda oborayotgan iqtisodiy sohalarning chuqurlanish darajasi, bu mamlakatlarning oldida turgan ustuvor vazifalar bu mamlakatlar uchun bir xil bo'lishi kerak. Men afsuski Yevroaziya iqtisodiy ittifoqi bunaqa talabga javob bermaydi. Misol uchun Rossiya Federatsiyasi jonboshiga ishlab chiqaradigan yalpi ichki mahsulot bo'yicha bu o'rta yuqori daromadli mamlakatlarning qatoriga kiradi. Qozog'iston ham xuddi shunaqa mamlakat. Qirg'iziston endi kam daromadli mamlakatdan past daromadli mamlakatdan o'rta quyiga endi o'tdi. Demak, Armaniston o'rta quyi daromadlarni mamlakatiga tikradi. Endi Belarusiyada iqtisodiy islohotlar unaqa ketayotgan ham yo'q. Men sizlarga e'tiboringiz uchun bitta narsani aytib qo'yishim kerak. Belarusiyadagi mulkiy hali ham 80% davlat qoldi. Iqtisodiy integratsiya jarayonlari qachon rivojlanadi? Agar iqtisodiy integratsiyaga kirgan mamlakatlarda aholining turmush darajasi oshib, ulardagi iste'mol, eng hayotiy zarur bo'lgan oziq-ovqat, nooziq-ovqat mahsulotlarini va xizmatlarini bahosi past bo'lsa kiradi. Lekin men afsuski, mana Qozog'istonni, Qirg'izistonni o'sha bu ittifoqqa kirgan paytda bu mamlakatlarda, ayniqsa Qirg'izistonda bu yaqqol ko'rish mumkin. Oziq-ovqat mahsulotlarining mahsuloti 25%ga oshdi. Nooziq-ovqat hayotiy zarur mahsulotlar 15%ga oshdi. Bu domino effektini, ya'ni boshqa kirmagan 3-chi mamlakatlarni bu ittifoqqa kirish uchun o'ziga tortadigan magnit jalb qiladigan emas, uni qaytanga o'zidan uzoqlashtiradigan vaziyatni yuzaga keltirdi. Shuning uchun biz demak, umumjahon savdo tashkilotiga kirishimiz kerak. Umumjahon savdo tashkilotiga kirish bizga quyidagi afzalliklarni beradi. Birinchidan, biz dunyo, demak, bozoriga to'laqonli a'zo sifatida kirib boramiz. Bir. Ikkinchi, raqobat kurashi bizda kuchayadi. Sog'lom raqobat muhiti. Ya'ni sog'lom raqobat muhiti degani
demak bizani mahsulotlar jahon bozoriga chiqib shumalgacha bizani mahsulotlarga qo'yiladigan o'sha to'siqlardan demak muvaffaqiyatli o'tib demak ko'proq eksport salohiyatimizni biz oshirish imkoniyatiga demak ega bo'lamiz. Uchinchi, bizani bozorimizga o'zimizda nisbiy ishlab chiqarish omillari yetishmaganligi tufayli chetdan import qiladigan arzon mahsulotlar bilan milliy bozorimizni to'ldirish imkoniyatiga ega bo'lamiz. Keyin to'rtinchi, bizani ishlab chiqaruvchilarni haq-huquq himoya qilinadi. Mana hozir men sizga bir misol keltiraman. Mana hozir bizda bir dehqon 3-4 ta fermer qo'shilib mahsulotini olib boradi. Demak, Qozog'iston orqali Rossiyaga o'tkazishga harakat qiladi. Bizani oziq-ovqat mahsulotlarimizning katta qismi Rossiyaga eksport qilinadi. U yoqqa borib Rossiya tamojniga notarif cheklovlardan bittasini bahona qilib xohlagan mashinani qaytarib borishga va mamlakat hududiga kiritmaslikka haqqi bor. Biz ish haqqi sudga ham bera olmaymiz, boshqa narsa. Buni Rospotrebnadzor deb atalmish tashkilot hal qiladi. Biz Umumjahon savdo tashkilotiga kirsak, Umumjahon savdo tashkilotida a'zo bo'lgan mamlakatlar agar bir-bir ma'lum oborilayotgan aloqalarda Umumjahon savdo tashkilotlarining qoidalari, tamoyillari buzilgan bo'lsa, o'zini xo'jalik sudiga shikoyat qilib berish huquqiga demak ega bo'ladi. Keyin hozirga o'xshagan milliy standartlar bo'lmaydi mahsulotlarni chetga eksport qilayotgan paytda uni sifatini shohodatlovchi xalqaro standartlar qabul qilamiz. Rossiya Federatsiyasiga misol uchun qishloq xo'jalik mahsulotlarini eksport qiladigan bo'lsak, biza o'zimizni va Rossiya Federatsiyasida qabul qilingan standartlarni qabul qilamiz. Lekin bu standartlar sobiq ittifoq paytidan qolib ketgan standartlar. Ularning aksariyat ko'pchiligi. Lekin bu standartlar bilan siz jahon bozoriga chiqa olmaysiz. Men sizga bitta misol keltiraman. Bundan bir necha yil oldin biz Yevropa ittifoqi O'zbekiston uchun o'z bozorini ochdi. Ya'ni 6200 ta mahsulotni ustiga qo'yadigan import pushni stavkalarini olib tashladi. O'zbekiston uchun imkoniyat yaratdi. Lekin biz hozir bu mintaqa mamlakatlariga qishloq xo'jalik mahsulotini eksport qila olmayapmiz, chunki bizda uni sifatini shohodatlovchi xalqaro standartni shohodatlovchi sertifikat yo'q. Buning uchun biz nima qilishimiz kerak? Qishloq xo'jalik mahsulotini urug'idan tortib, ekishdan tortib, yetishtirishgacha bo'lgan jarayonni demak xalqaro talablar asosda biotexnologiya o'sha yo'q, bu yerda gap ekologiya nuqtai nazaridan, ekologik toza mahsulotni ishlab chiqarish nuqtai nazaridan, ximikatlarni ishlatilish dozasi nuqtai nazaridan hisobga olinadi. Agar biz shunaqa sertifikatga ega bo'lsak, Amerika Qo'shma Shtatlariga ham, demak Yevropa Ittifoqiga ham, Sharq Osiyo mamlakatlariga ham bemalol eksport qilish imkoniyatiga ega bo'lamiz. Umumjahon savdo tashkilotini eng oliy organi bu savdo vazirlari konferensiyasi hisoblanadi. Ana shu konferensiyada demak biz qatnasha olamiz va o'zimizni mamlakatimizni, o'zimizning eksportyorlarni manfaatini himoya qilish imkoniyatiga ega bo'lamiz. Mana shunaqa afzalliklar beradi. Shuning uchun dunyoda 164 ta mamlakat demak bu tashkilotga kirdi. Endi ikkinchi masala bor, qanday kirish kerak? 3 xil tarzda kirish mumkin. Rivojlangan mamlakat sifatida kirib ketish mumkin. Bozor munosabatlari rivojlanayotgan mamlakat sifatida. Bu 3-chi bozor munosabatlari shakllanayotgan. Endi sal soddaroq qilib aytmoqchi bo'lsak, yo'q, tezroq kirish milliy manfaatlarni e'tiborga olmasdan qoldi. Mana misol uchun Qirg'iziston shunaqa qildi 1996-yil. U nima qildi? Askar Akayev qisqa vaqt ichida 1 yilga qolmasdan mamlakat Umumjahon savdo tashkilotiga kirib ketdi. Bu milliy sanoat butunlay sindi. Esizda bo'lsa oldin bizda Kirgiziya degan kir yuvish mashinasi bo'lardi. Qirg'izistonni shifrlari bo'lardi. Haligi qishloq xo'jalik, ayniqsa sut mahsulotlari juda yuqori sifatli edi. Mana shular hammasi sindi. Shuning uchun bizni milliy manfaatlarni qaram bo'lib qoldimi keyin ular? Hozir nima desam ular hammasi bankrot bo'lib ketdi. Hozir uni o'rnini boshqa mamlakatlardan kelgan mahsulotlar qizdi. Hozir Qirg'iziston bozorida sut mahsulotlarda asosan Rossiyaning sut mahsulotlari. Bu kulgili edi. Qanaqa qilib minglab kilometr nariyodan mahsulotni olib kelib Qirg'iziston bozorida sotish demak arzonga tushadi. Qirg'izistondagi mahalliy chorva bo'lgan, sobiq ittifoq paytida Qirg'izistonda 11 million qoramol bo'lgan. Bular nima qildi? Eng yomon qilgan ishi
xususiylashtirish siyosatini yurg'izdi-da, firmalarni shunga a'zo bo'lgan shu kolxoz anaqadilarni o'rtasida bo'ldi-da, ular hammasi so'yib yana boshqatdan chorva sonini tiklashga to'g'ri keldi. Endi shuning uchun Umumjahon savdo tashkilotiga kirayotgan paytda milliy manfaatlarni hisobga olib bosqichma-bosqich gradualizm yo'ldan borgan ma'qul. Chunki bizani shunaqa tarmoqlar borki, bu tarmoqlar muhim ahamiyatga ega. Mana misol uchun misol keltiraman, mana yog' sanoati. Misol uchun avtomobil sanoati. Demak, misol uchun yangi shakllanayotgan tarmoqlarni misol tarqasa keltirishimiz mumkin. Mana to'qimachilik sanoati. Biza, demak, bularni demak Umumjahon savdo tashkilotiga kirayotgan paytda sekin-sekin biza mahsulotni bunday qilishimiz kerak. Bu masalan, men bir mahalla shug'ullangan 2005-yil O'zbekistonning Umumjahon savdo tashkilotiga kiruvchi idoralararo kengashi 6-chi komissiyasining raisi bo'lganman. Men shu mahalda Vazirlar Mahkamasi huzuridagi ijtimoiy iqtisodiy tadqiqotlar markazining direktorining birinchi o'rinbosari edim. Demak, biz shu bo'yicha ish qildik. O'zbekistonda juda katta ishlar qilingan olimlar tomonidan, xalqaro tashkilotlarning yordamida, Amerika Qo'shma Shtatlarining taraqqiyot agentligining yordamida respublikaning hamma yirik olimlarini jalb qilgan holda O'zbekistonning Umumjahon savdo tashkilotiga kirishini, afzalliklari va kamchiliklari borasida ilmiy grantlar ajratildi, ishlatildi. Men o'zim shaxsan oziq-ovqat sanoatini Umumjahon savdo tashkilotiga kirishdagi kutilayotgan biz uchun, mamlakat uchun foyda va kutilayotgan zararlar to'g'risida 100 betlik hisobotni yozib berganman. Bir guruh olimlar bank tizimini hokazolar qilingan, lekin men afsuski Andijon voqeasidan keyin bu masala to'xtab qoldi va keyin yana tiklandi. Endi so'zimizni yakunida umuman mana O'zbekiston juda jadal hozir jahon iqtisodiyotiga qadam qo'ydi va yaqin yillar ichida nima kutyapti iqtisodiyot borasida? O'zbekistonda iqtisodiy islohotlar borgan sari chuqurlashib boryapti. O'zbekiston muhim strategik vazifani o'z oldiga qo'ydi. 2030 yilga borib o'rta yuqori daromadli mamlakatlar qatoriga kirib borish vazifasi. Bu degan so'z jonboshi ishlab chiqadigan yalpi ichki mahsulotni biz 4200 dollardan oshirishimiz kerak. Demak, bu nima desam bo'ladi, juda katta vazifa. Buning uchun bu degan so'z biz har yilda jonboshi ishlab chiqadigan yalpi ichki mahsulotni taxminan shu 250-300 dollarga ko'paytirishimiz kerak bo'ladi. Bu juda dolzarb. Uning ustiga xabarimiz bor. O'zbekistonda shu keyingi yillarda 2 yil ichida aholini tabiiy o'sish ham ko'payib ketib qoldi. 2.1-2.2% O'zbekiston aholisi 800 mingga hozir ko'payyapti. Bu masalani yana ko'ndirib qo'yadi. Endi savol tug'iladi, nima uchun 5%? Bu 5% bo'lishining sababi bizda makroiqtisodiyotda 70 qonun degan qonun bor. Bu qonunga muvofiq, bu qonundan dunyoni hamma mamlakatlari bozor iqtisodiyotiga o'tayotgan paytda, modernizatsiya dasturlarini amalga oshirayotgan paytda ishlatgan. Ya'ni bunga muvofiq yalpi ichki mahsulotning yillik o'sishi 7% bo'lsa, yalpi ichki mahsulot 10 yil ichida 2 marta ko'payadi. Yoki bo'lmasa, yalpi ichki mahsulotni yillik o'sishi 10% bo'lsa, 7 yil ichida 2 marta ko'payadi. Mana shu bizni siyosatga rioya qilyapmiz va shu asosda yalpi ichki mahsulotni hozirgi 98-dan biz 160 milliard dollarga, demak, yetkazish 2030 yildagi vazifani qo'ydik. Bu juda katta vazifa, lekin bu vazifaga erishish uchun bizda barqaror iqtisodiy o'sish bo'lishi kerak. Nima degani barqaror iqtisodiy rivojlanish? Yalpi ichki mahsulotning yillik o'sishi 5%dan kam bo'lishi kerak emas. Men sizga aytdim, haligi strategik vazifani qilish uchun 7%dan kamida 7% bo'lishi kerak. Demak, buni nima plus, nima minus tomoni bor? Yalpi ichki mahsulotning yillik o'sishi 5%dan oshsa, har bir mamlakatda ijtimoiy masalalarni hal qilish uchun imkoniyat yaratadi va iqtisodiyoti ijtimoiy masalalarga bo'ysundiriladi. Shuning uchun e'tibor berayotgan bo'lsangiz, bizda shunaqa yuqori iqtisodiy o'sish sur'ati bo'lganligi uchun biz parallel ravishda ta'lim tizimidagi islohotni chuqurlashtiryapmiz. Sog'liqni saqlash tizimidagi tibbiy sug'urtani joriy etish siyosatini olg'a suryapmiz. Va demak, bu inson kapitaliga sarflanadigan xarajatlarni ko'paytiradi
ve bizden aldığımızdaki mücadelenin bana şu kodda vazifelerini demek ki halk ulaşım imkanını verildi. Şunun için bize de kısadi uçuşu suratları demek ki bana şuna yukarı buluş gerek. Hap yani savaltı oladı, onu yönelişlere kanaka buluş gerek. Yani şu umumi maksat ki o buradayken. Bize klasik uşa koyduk raya kıldık. Ama stratejik vazifemizi belirledik 2030 yılında. Onge erişiş için bize 5 yıllık devlet dasturlarını işlep çıktık. Aval 2017-2021 yılında hareket dasturunu. Hazır ise, itibar vergen bu seyiz, hareket dasturu 5 yönelişi öz işe alardı. Şimdi 2022-2026 yıldaki tarakiyat dasturu da şimdi onu kengeytirip 7 yönelişi alardı. Ve oldunca koyulgen vazifeler şimdi konkretleştirildi. Ve şu pravart modellenge maksat ki dünyadaki tarakiyatke malmiketlerine Katar'a ötüş sahasına yöneltirabiz. Kendi mesela ikinci tamamı var. Bize, bana şu vazifelerini halksak, bir Katar muhim stratejik vazifelerini halb oladı. Birinciden, bizden malmiketimizde kambakalik kıskaradı hikmetten. Hazır Cahan Bank'ın okurgi birgi malumatları kurgi karagende, Özbekistan'da demek ki ahalının 11% kambakalı çekirisinden pasta yaşıyor. İki barabar demek ki kıskartırış deyken söz bu tahminen 5-6 demek ki barabar. Bu cüdüm muhum mücellenge narsa hesabınlar. Demek ikinci mesela bize insan kapitalini rujantırış ki üstü varlığı bir robimiz. Bana bize de mektep geçi bugün talimi kamro derecesi, oli talimin kamro derecesi aşırılıyor. Mana bizda oliy ta'limga 42ga chiqdi. Biz bir mahalla mamlaka vazifa qo'yildi, nodavlat oliy o'quv yurtlarini 50ta qilish, hozir 74ta bo'ldi. Biz hozir suratlar mana ketyapmiz. Ayniqsa ta'lim tizimida demak miqdoriy ko'rsatkichlarga erishdik. Endi asosiy vazifa endi uni sifatini oshirish bo'lib qoldi. Shuning uchun ham maktab ta'limida ham, oliy ta'limida ham asosiy vazifa ta'lim sifatini yaxshilash va bizni oliy o'quv yurtlarini o'sha dunyodagi yetakchi top demak 2 ta oliy o'quv yurtini 500 talikka kiritish vazifasi qo'yilyapti. Qolgan 10 ta oliy o'quv yurtini 2030 yilda demak 1000 talikka kiritish vazifasi qo'yilyapti. Lekin bizning 2 oliy o'quv yurtimiz jadal sur'atlar bilan bu vazifani amalga oshirib o'sha irrigatsiya va melioratsiya instituti ve O'zbekiston Milliy Universiteti birinchi mintalikka kirdi. Bu juda katta yutuq. Ana endi bu joyda to'xtab turmasdan uni rivojlantirib, o'sha prezidentimiz tomonidan o'sha qo'yilgan vazifa 2030 yilga borib, 2 ta universitet 500 talikka kiradi, qolgan 10 tasi mintalikka kiradi va shu orqali biz o'zimizda tayinlayotgan kadrlarni raqobatbardoshligini oshirish, raqobatbardoshligini demak, biz oshirsak inson kapitali rivojlanadi. Inson kapitali rivojlansa bu iqtisodiy o'sish asosiy omili. Bizning mamlakatimiz bu hozirga qaraganda ham juda sur'atlar bilan rivojlanish imkoniyatiga ega bo'ladi. Ha, tushunarli. Mana sizga samimiy suhbatingiz uchun rahmat. Bugungi suhbatdoshimiz Abdurahim aka Vahobov, O'zbekiston Milliy Universiteti professori. Rahmat.